Ko'rilayotgan chora-tadbirlarga qaramasdan ayrim fuqarolar tomonidan karantin talablariga amal qilmaslik holatlari uchrab turibdi. Huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan bunday fuqarolarga nisbatan qonunda ko'rsatilgan tartibda choralar qo'llanilmoqda. Muxbirimiz ana shunday reyd tadbirlardan biridan xabar qiladi. Yurtimizda 18-apreldan karantin qoidalari kuchaytirilib, ularga qat'iy amal qilish belgilandi. Kundan-kunga vaziyat jiddiylashib borayotganligi sababli nazorat tadbirlari o'tkazilmoqda. Shu boisdan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasida ham Ichki ishlar vaziri o'rinbosari Abdullayev Bekmurod Tojimirzayevich boshchiligida karantin qoidalariga qat'iy amal qilish va ularni nazoratga olish bo'yicha tezkor tadbir bo'lib o'tdi. Berilgan topshiriqlar yuzasidan Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari va ijodiy guruhimiz bilan birgalikda poytaxt tumanlarida karantin qoidalariga qay tartibda amal qilinayotgani bo'yicha o'rganish ishlarini olib bordik. Vaziyatga jiddiy e'tibor bilan munosabat bildirishingizni so'rab qolamiz. O'rganish davomida karantin qoidalariga amal qilmayotgan, ijtimoiy masofa saqlash, tibbiy niqob taqish qoidalariga befarqlik qilayotgan hamda sanitariya talablarini bajarmayotgan fuqarolar aniqlanib, ularga nisbatan tegishli choralar ko'rilib, tushuntirish ishlari olib borildi. Fuqarolarga xizmat ko'rsatasizmi? Hop, ko'rsatamiz. Ko'rsatasizmi? Maska taqishingiz kerakmi? Tadbir davomida avtobus shoxobchalari, bozorlar hamda restoranlar, umumiy ovqatlanish shoxobchalari tekshirildi. Tekshiruv natijalariga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54.1 moddalari buzilganligi aniqlanib, ularga nisbatan profilaktik inspektori tomonidan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi va xizmat davomida fuqarolarga tushuntirish va ogohlantirish ishlari olib borildi. Maska yo'q mana. Siz taqib oling. Hozirgi vaziyatda befarqlikni eng katta dushman deb bilib, karantin qoidalariga amal qilgan holda oilangiz va atrofdagilar sog'ligiga befarq bo'lmang. Bu kun Muslimbek Abdurahimov, Ulug'bek Ilhomov, Toshkent. Nima maska taqmagansizlar?